Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana bugun 13-chi darsimizda sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Albatta, 12-chi darsimizda sizlarga uyga vazifalar berilgan edi. Men o'ylaymanki, ushbu uyga berilgan vazifalarni a'lo darajada bajardingiz deb. Keling, hozir uyga berilgan vazifalarni boshidan bir takror qilib chiqsak. Har darsimizning boshida sozlaganimiz kabi bugungi darsimizda ham albatta g'ichchagimizni yaxshilab sozlab olamiz. Hurmatli o'quvchilar, mana hozir g'ichchagimizni yaxshilab sozlab oldik. Albatta sizlarga uyga vazifa la majorimizni shtrixlari bilan, ya'ni detaché, legato, spiccato, staccato hamda martle shtrixlari bilan chalish berilgan edi. Albatta uning parallel minori, ya'ni fa diez minor sanoq asosida chalib ko'rib chiqdik boshidan oxirgacha kuyimizni va albatta boshlang'ich 4 taktini ham o'zining tezligida chalib ko'rsatib berdim. Men o'ylaymanki, albatta kuyimizni sanab hamda o'z tezligida chalishga harakat qilib ko'rgansiz. Hozir keling, la majorimizni bir takror qilib olsak. La majorimizni martli shtrixida chalib chiqamiz. Keyin yangi gammamizga o'chimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun detaché, legato, spiccato, staccato shtrixlarini chalmasdan balkim oxirgi o'rganganimiz martli shtrixidan davom ettiramiz. Marhamat, hozir la majorimizni chalamiz. Ana endi fa diez minorimizni chalamiz. Ana endi bizda keyingi gammamiz, agar husolab chiqadigan bo'lsak, men oldingi darsda tushuntirib o'tdim. Albatta kvinta oldiga sanaymiz, ya'ni 3 yarim ton. Ya'ni bizda la major gammasi edi. Hozir kvinta 3 yarim ton sanaydigan bo'lsak, biz qaysi notaga kelib to'xtar ekamiz? Keling, hozir bir sanab chiqamiz. Demak, bizda la notasi ochiq simimiz va qolaversa birinchi pardamiz si. O'zaro notalar orasi 1 ton. Demak, si va qolaversa do diyez. Bular ham 1 ton. Ana endi bizga o'z-o'zidan yarim ton kerak bo'ladi. Yarim tonimiz re bekar va qolaversa yarim ton va qolaversa mana 1 ton. Mi simi mida mana 3 yarim ton bo'ldi. Ya'ni 1 ton, 1 ton, yarim ton va 1 ton. 3 yarim ton. Demak, bizni keyingi gammamiz mi major ekan. Ana endi mi majorimizda nechta belgi bor? Albatta sizga yaxshi ma'lum. Majorimizni agar sxemasini qo'yib chiqadigan bo'lsak, o'z o'rnida bilib olamiz. Ya'ni mi notasiga barmog'imizni qo'yamiz albatta birinchi oktava miga va fa diyez 1 ton kerak bo'ladi bizga. Yana 1 ton kerak bo'ladi sol diyez bo'ladi. Ana endi bizda yarim ton kerak. Kuzatayotgan bo'lsangiz, yarim ton yozilgan. La o'z o'rnida va la si yana 1 ton kerak bo'ladi. Si do diyez yana 1 ton. Ana endi bizda yana 1 ton kerak bo'ladi. Demak, re notasi emas, re diyez qo'yamiz. Ana shunda bizda mi majorimizda 4 ta belgi bor. Ya'ni bular fa diyez, do diyez, sol diyez hamda re diyez. Marhamat, hozir detaché shtrixi yordamida mi major gammamizni chalsak. Marhamat, hozir mana mi, fa diyez, sol diyez hamda la, si, do diyez va mana bizda yangi belgi re diyez va mi notasi.
Mana mi majorimizni ham chalib chiqdik. Albatta endi mi majorimizni ham paralel minori bor. Ya'ni hozir 1,5 ton kichik tertsiya orqaga sanab, demak mi majorimizni ham paralel minorini topib olamiz. Demak bizda hozir mi, ya'ni re diyez 1,5 ton. Agar re notasi bo'ladigan bo'lsa 1 ton bo'ladi. Demak re dan so'ng ya'ni 1,5 ton kerak bo'ladi. Bizda do diyez mana hosil bo'ldi. Demak mi majorimizni paralel minori do diyez minor ekan. Ani endi biz birinchi oktava, ya'ni do diyezdan boshlab chalamiz. Demak bizda hozir mana mi majorimizda 4 ta belgi bor deb aytdik. Ya'ni bular fa diyez, do diyez, sol diyez, re diyez. Ana hozir biz do diyezdan boshlaydigan bo'lsak, bizda keyingi nota re notasi kelyapti. Albatta re notasini emas, balkim re diyez chalishimizga to'g'ri keladi. Chunki kalitimiz oldida 4 ta belgi va ularning oxirisi re diyez. Keling hozir mana do diyezimizdan chalishni boshlaymiz. Albatta do diyez hamda re diyez keladi. Hurmatli o'quvchilar, hozir bir oz qo'lingiz toliqishi mumkin. Chunki biz oldingi gammalarimizda deyarli 4-chi barmog'imizni ishlatmadik. 1 2 3 3 ta barmog'imizni ishlatdik. Shuning uchun hozir mana boshlang'ichdan so'ng 4-chi barmog'imiz ishlatilmayapti. Shuning uchun ozgina sizdan e'tibor talab qilinadi. Hozir yana bir marotaba chalamiz do diyez minorimizni. Marhamat. Mana hozir mi majorimiz hamda uning paralel minori do diyez minor bilan ham tanishdik. Ana endi hozir biz 6-chi shtriximiz, ya'ni markato shtrixi bilan sizlarni tanishtirsam. Bu qanday shtrix? Ozgina notamizni, ya'ni bo'r turibroq chalish. Hozir mana bir eshitib ko'rsangiz, albatta mana bunday qilib chalamiz. Albatta biz martli shtriximizni uzib-uzib chalayotgan edik. Hozir markato shtrixini esa biz uzmasdan aksent bilan chalamiz. Demak, uzmasdan aksent bilan chalishga markato deb nomlanar ekan. Marhamat, hozir mi majorimizni markato shtrixida chalsak. Mana kuzatgan bo'lsangiz, markato shtrixida chaldik. Ana endi hozir do diyez minorimizni ham markato shtrixida bir chalib ko'ramiz. Hurmatli o'quvchilar, agar ushbu shtriximizni belgilangan aksentini chalmaydigan bo'lsak, bu o'z-o'zidan bizda detashe shtrixiga o'xshab qoladi. Mana hozir bizda 6 ta shtrix bo'ldi. Ya'ni bular detashe hamda legato, spiccato, staccato, ham martle, hamda markato shtrixlari bo'ldi. Albatta bularni o'z o'rnida daftaringizga yozib boryapsiz, belgilari bilan albatta. Hurmatli o'quvchilar, mana hozir sizlar bilan mi major hamda do diyez minorlarini markato shtrixda ham chalib chiqdik. Ana endi yana bir narsaga e'tibor berishingizni so'rar edim. Biz kuylarimizda ya'ni forte, piano hamda boshqa dinamik belgilar bilan tanishdik.
albatta yana shu dinamik belgilariga mos keladigan vibratsiya deb nomlanadi. Ya'ni bu kuylarimizni yana his-hayajon, yana chiroyli qilib ijro etishimizga xizmat qiladi. Albatta bu vibratsiyani qanday chiqaramiz? O'z o'rnida mana hozir mi notasiga barmog'imizni qo'yadigan bo'lsak, ya'ni birinchi barmog'imiz, ya'ni birinchi barmog'imizni muntazam mana bunday qilib ishlatishimizga to'g'ri keladi. Albatta shunday mashq qilishingizga ham to'g'ri keladi. Ya'ni hozir mana ikkinchi barmoqqa o'tamiz. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, men ikkinchi barmoqqa o'tganimda birinchi barmog'imni ko'tardim. Ko'targanimning sababi vibratsiya chiroyli chiqishi uchun hamda qiynalmasligi uchun. Agar ikkita barmoqda vibratsiya qiladigan bo'lsak, mana bunda eshitiladi. Biroz qo'pol eshitiladi. Shuning uchun birinchi barmog'imizni ko'taramiz. Ana endi uchinchi barmoqqa o'tganimizda ikkinchi barmog'imizni ko'taramiz. Ana endi 4-chi barmog'imizni chalganimizda 3-chi barmog'imizni ko'tarmasdan balki 4-chi barmog'imizga yordam beramiz. Ya'ni bunday qilib. Mana kuyimizni chalayotganimizda albatta yana shu vibratsiyaga duch kelamiz. O'z o'rnida to'liqroq qilib yana tushuntirib o'tamiz. Demak, bizda bu ijroni, ya'ni bu ko'nikmani vibratsiya deb nomlanadi. Keling, hozir hurmatli o'quvchilar, siz bilan chalgan Namanganning olmasi kuyini yana boshidan bir chalib chiqsak. Albatta, hozir bir oz o'zini yozilgan tezligidan sal bir oz og'irroq chalamiz. Ya'ni barmoqlarimizni yana o'z o'rnida qo'yib, yaxshilab joylashtirib chiqamiz va qolaversa sanoqlariga e'tibor beramiz. Marhamat. Yana shu o'rinda bir narsaga e'tibor berishingizni so'rar edim. Albatta, bizda mana hozir 5ta asosiy chizig'imizni tagida yana bir chiziq qo'yib, ya'ni o'ziga xos notalar yozilgan. Bu notalar doiralarning notasi. Ya'ni chizig'imizning ustiga qo'yilgan nota back bo'ladi. Albatta chiziqning tagida bo'lsa boom bo'ladi. Mana hozir usulini agar chaladigan bo'lsak, biz sanab chaladigan bo'lsak, bizda choraktalik nota, ya'ni back, backga boom, boom, backga, backga boom, boom. Ana hozir aynan kuyimizning usuli mana shu usuldan iborat. Mana hurmatli o'quvchilar, hozir kuyimizni sanab chalib chiqamiz. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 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 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. Davom etamiz. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. Yana takror qilamiz. Chunki bizda repriza qo'yilgan, albatta forta bilan 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. Albatta davom etamiz. Bizda choraktalik pauza. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. Ana endi pastga. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i.
Yine pauzamız var. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. Yine devam ettiremez küyümüzünü. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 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 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. Albatta takror qilib, so'ng ikkinchi voltaga o'tamiz. 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i Hurmatli o'quvchilar, mana hozir kuzatgan bo'lsangiz, birinchi voltada men ochiq liasimini oldim va ikkinchi voltada to'rtinchi barmoqda liani oldim. Chunki o'z o'rnida boya sizlarga aytib o'tdim vibratsiya haqida. Ana oxirida aynan shu vibratsiyani ishlatishimizga to'g'ri keladi. Albatta, bundan oldin ham kelyapti, men hozir yana ko'rsatib o'taman. Hozir mana ikkinchi voltaga e'tibor beradigan bo'lsak, bizda fermata bor. Ya'ni oxirisini mana bunday olamiz. Mana eshitilishi ham juda ham chiroyli. Albatta, hozir vibratsiya qilmaydigan bo'lsak, mana bunda eshitilardi. Ana endi hozir vibratsiya qilamiz. Bu o'z o'rnida dardli eshitilyapti. Ana endi hozir keling, kuyimizni boshidan oxirgacha o'zining tezligida ham vibratsiyalar asosida fortepiano asosida bir chalib ko'rsak. Marhamat. Aytib o'tganimdek, hozir 4 iga emas, balkim 2 iga sanaymiz. 1. Mana shu o'rnida mana yarimtalik notamizga biz vibratsiya ishlatamiz. Hop, yana boshidan chalamiz. 1. Takror qilamiz. Ana endi forte pauzadan keyin ham pastga boshlaymiz. 1 Yana takror qilamiz. Reprizamiz bor. 1 ettiramiz. Takrorlaymiz. Mana hozir sizlar bilan kuyimizni boshidan oxirgacha chalib chiqdik. Albatta, hozir mana eshitgan bo'lsangiz, men o'z o'rnida yarimtalik notalarimizga vibratsiyalarni ishlatdim. Bu o'z o'rnida juda ham chiroyli hamda shirali eshitiladi. Albatta, sizlar ham buni muntazam mashq qilasiz. Ya'ni boya ko'rsatib o'tganimdek, mana bunday holatda agar sizda bu holatda bo'ladigan bo'lsa, bu vibratsiya hisoblanmaydi albatta. Buni keyingi ko'rsatuvlarimizda nima deb nomlanishlarini albatta aytib o'taman.
Hozir keling, kuyni chalsamda sizlar o'zingiz bir agar doira bo'lsa, yoningizda doirada usul berib tursangiz yoki bo'lmasam ichingizda sanab tursangiz ham bo'ladi. Chunki mana boya aytib o'tdim, o'zining kuyimizni usulini, ya'ni bak bakka bum bum, bakka bakka bum bum, bak bakka bum bum, bakka bakka bum bum. Ha, hozir mana agar usul chalishni bilsangiz, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Agar usul chalishni biroz bilmasangiz, qo'lingizda sanab tursangiz ham bo'ladi. Ya'ni 1 i, 2 i, 1 i, 2 i. Mana hozir boshlaydigan bo'lsak, men hozir sizlarga 2 takt, ya'ni bo'sh takt beraman, ya'ni ko'rsataman. Ya'ni 1 i, 2 i, 1 i, 2 i, 1. Forte. Qaytaramiz. Hurmatli o'quvchilar, sizga topshiriq, ushbu kuyni magnit tasmaga yozsangiz hamda unga o'zingiz usul bersangiz, yana boya aytib o'tdim usulini. Bu o'z o'rnida sizga muntazam usulda turishga yordam beradi. Milliy kuylarimiz albatta doira bilan va qolaversa boshqa sozlar bilan o'zgacha tarovat, o'zgacha eshitiladi albatta. Hurmatli o'quvchilar, mana uyga vazifa sizlarga mi majorimiz hamda do diez minor hamda o'tgan 6-ta shtriximizda ushbu gammalarni takror qilasiz. Albatta hozirgi chalgan kuyimizni o'zining tezligida chalishga harakat qilib ko'rasiz. Hurmatli o'quvchilar, ushbu darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.